Mana mashina nima qilib turibdi bu yerda? Odamni yo'qqisiga ketyapti. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Ko'zlarimizga qiziq bo'lyapti. Bu qanaqa mashina, nima ligotalari bor, narx pul, pul o'tkazish. Bu Kia Sorento 2023-yilda ishlab chiqarilgan. 55 ming yurgan, kraskalari top-toza, uchinchi paytda itlar bor, vestibushli do'stlari bor. O'tiring. Hamma narsasi bor. Kraskasi top-toza. Benzinda bu. Sotiladi. Bunga nimalar qo'ysak bo'ladi? Metan, propan. Metan, propan, любой narsa qo'ysa bo'ladi. Metanga qo'yib o'chirib tursiz bo'ladi kechgacha ham. Endi mana bu yaxshi ekan, endi o'tirsin aytib, qaynatangiz mindirasiz, yo'lmay ketgan mashinasini mindirasiz bo'ladi. Bo'lar ekan, shunaqalarga. O'g'aylar kim shu mashinalar qiziq bo'ladi ekan bo'lsa, Hasanjon Shukurovga, Kas Indrayevga murojaat qilasizlar, pastda telefon raqam qoldiramiz. Narxini 33.800 deyapmiz, yana kelishtirib beramiz. Har xil to'lovlar bor. Bo'lib to'lashga ham beraveramiz. Pastda raqamlar qoldiramiz. Telegram kanallarimiz bor, obuna bo'lasizlar. Bemalol qanaqa mashina kerak bo'ladigan bo'lsa, mashina reklama qilish kerak bo'ladigan bo'lsa, Cars and Drive'ga murojaat qilaverasizlar. Hamda Hasanjon Shukurov.